Soatda hisob kitob daftarini ol. Chaqir kelinlarni. Xo'p bo'ladi oyijon. Rosa qo'lim qichayotgandi. Soqqal ish bormi deyman. Kecha boshing qichayotuvdi. Bugun qo'ling. Sen soatda yaxshilab cho'milib olgin. Zora qichimaliging qolsa. Olsinlaru! Oyijon, mana $300. Namuncha buning cho'g' ekan. Dollar oshib yotibdi-yu. Lip etib oshadi, shir etib tushdan darak yo'q. Boshlig'ingga ayt. Oyligingni ko'tarsin. Oilaviy budjetimizga zarar keltirmasin. Farmon bibi aytdi degin. Haligi oyijon, ishxonamizga italyanskiy soch bo'yog'i kelibdi. Ana shunda olib bering. Sochlarimni chiroyli qilib 8-martga bo'yamoqchi edim. Ha, yoqmay qolsin. Xo'rozqa chet elniki desa, yotib olib yalashadi-ya. Soatda ana kunga boqa amakingdan kraska oluvdik-ku. O'shani olib qattiq qo'shib ber. Yo'q, oyijon, u bo'yoq bo'lmaydi, uni silsa soch kal bo'lib qoladi-ku. Следующий! Mana sumkam bilan ola qoling. Voy, o'zim mard kelinimdan aylanay. Arimsoqdan qolgan sumkangizni oling olsin. Oyijon, bilasiz, Instagramimni ahvoli tushib ketyapti. Hayodagi bitta to'ti rosa prosmotr olayotgan ekan. Mayli, oyijon, menga to'ti emas, bittagina kaptar olib bering. Hozir to'tiyam, kaptaram trenddan qoldi. Undan ko'ra bitta blogerni yaxshilab yomonlasang, o'sha yaxshi hayp bo'ladi. Mana tur $100. Lekin men bu o'yligimga eklerdan shampun, kraska, krem olmoqchi edim. Keyin o'ylab qarasam, chuchvarani xo'p sanabman. O'zi hisob kitob qilsin-u, lekin bizga nevegetiy takliflarni kiritmasin deb o'qityapman. Voy oyijon, shu joyda borib bekor qildingiz. Ekler kraskalar rosa zo'r ekan. Sochga zarari ham kam ekan oyijon. Yana ichidan boru amiga maskalari ham chiqargan. Qo'shni mahalladagi Naffa dugonam boru faqat ekler kraskalarga bo'yatgan. Oyijon, olib bering. Ana Mahfuratxonni kelinimi? Voy, aytdim, bu Mahfuratxonni sochidagi oq qayerga ketdi deb. Soatda shu kraskadan 8 ta zakaz qil. Nega 8 ta? Biz axir 7 kishimiz-ku. 8-inchisi menga de. Payshanba kuni kurpa kapirlar bilan gapirib bor. Mahfuratni ichini kuydiray. Oyijon, hammasini olib keldim. 8 ta kraska shuncha paket bo'ldimi? Hay oyijon, faqat 8 ta kraska olmadim. Qolgan mahsulotlardan ham oldim. Voy! Shuncha narsami? Yoqdimi oyijon? Yoqdi. Qani. Voy, buni qiydiliq. Bu sizga sochlaringizga, chirigan sochlaringizga yo'q deb yotadi.